Menga qara. Nimenga ishonsan, nimenga katta ketyapsan? Birinchi o'rinda ota-onam roziligi kerak menga. Agar ota-onam rozi qilsangiz, men sizdan rozi bo'laman. Yana bitta narsa, to'ydan keyin alohida chiqamiz deb boshni qotirmaysiz. Chunki men ota-onam bilan yashashni ma'qul ko'raman. Agar shartlaringiz bo'lsa, hozir aytganingiz ma'qul. Mani oilamdagilar kelajakda turmush qursang, eringni roziligi uchun harakat qil deb o'rgatishgan. Shunday ekan sizga e'tirozim ham, shartlarim ham yo'q. Ma'qul, menga shu javob kerak edi. Qalay yoqdimi? Ha, juda chiroyli ekan. O'rtog'im shohdek ko'r. Ey, yorib tashlayapti. Eng qizig'i to'yini qilib. Alloh rozi bo'lsa ulardan. Endi to'y cho'tga o'tkazib olsak. Xudo xolasa. Yur bir aylantirib kelay. Qarang, yo'lda suv olaylik. Bo'ldi, hozir yo'ldan olamiz. Nima ichasan? Ikkita bilesh berib yuboring. Qarang, mani vaqtim sal kamroq, maqsadga o'tsak. Bo'ldi, eshitaman. To'ydan keyin alohida yashaymiz. Mani bir ikkita bizneslarim bor, shularni yo'lga qo'ymagunimcha, men 2-3 yilsiz farzand ko'rish niyatim yo'q. Sabab men qizil bayroqman. Figuram buzilishini xohlamayman. Menga qarang, yaxshi qiz. O'zingizga o'xshagani bilan baxtli bo'ling. Xo'p? Menga qara. Nimenga ishonsan, nimenga katta ketyapsan? Oxiri baxtingizni topibsiz-da. Izlatish kerak emas.